Bugun men bilan toqqa sayohat qilamiz. Ikki kishi uchun nech pul ketganini video davomida bilib olasiz. Toshkentdan manzilimizga deyarli bir soatda yetib keldik. Kassaga kishi boshiga 150 ming so'm to'lov qilish kerak ekan. Biz xona bron qilganimiz uchun to'lov qilmadik. Bu o'sha hammamizga tanish piramida, faqat boshqatdan rekonstruksiya qilingan. Reception'ga kirib to'lov qildik, xonamizni kalitini oldik, 3 mahal ovqat olganimiz uchun obedga ulgurishga restoranga kirdik. Ovqatlari yomon emas, shvedskiy stol, lekin ofitsiantlarni muomalasi ustida yaxshilab ishlash kerak. Endi room turga o'tamiz. Polluks xona tanlagan edik. Narxi 2,5 million so'm. Bu narx ichida 3 mahal ovqat ham kiritilgan. Xona kattagina, ozoda. Minus tarafi, biz borgan kuni issiq suv yo'q edi va konditsioner umuman yaxshi muzlatmadi. Va eng qizig'i, bu muammolarni aytganimizda hech qanaqa chora ko'rishmadi. Keyin esa kayfiyatimiz tushib plyajga yo'l oldik. Plyajga shunaqa elektrobaslar olib borib qo'yarkan, lekin bu joyni tabiatiga gap bo'lishi mumkin emas. Plyaj juda ham ozoda, atmosferasi chiroyli, bolajonlar qumlada mazaq bo'ynab o'tirishibdi, lejaklar tekin, tapchan olmoqchi bo'lsanglar alohida to'lov qilasizlar. Kunning eng kulminatsion joyi Tohir Sodiqov konsertlariga yo'l olamiz. Bilet narxi 2 kishi uchun 500 ming so'm bo'ldi, orada Tohir Sodiqov bilan rasmlarga ham tushib oldik. Konsert bizga juda ham yoqdi, hammasi jonli bo'ldi. Shu bilan tong otdi, zavtrak qildik va bir kunlik sayohatimiz tugadi. Videoga like bosib, kommentariyada fikrlaringizni yozib qoldiring.